Agar bu sharh latifalaridan bir savdogar shifokorning huzuriga uyqusizlikdan shikoyat qilib kelibdi. Qadimiy usulni qo'llab ko'ringchi, debdi shifokor. Ko'zni yumib qo'ylarni tasavvur qilasiz-da, ularni sanab chiqasiz. Bu usulni qo'lladim, ammo battar bo'ldim. Nima uchun? Qo'ylarni sanayman, poyizga ortaman, bozorga olib boraman, keyin esa arzon sotib qo'ydimmi deb tonggacha uxlolmay to'lg'anaman. Nima qilsin kuyib yongan mo'min mirzolar, safingizga oling meni jonim turnalar.